Assalomu alaykum, ustoz. Elmurod akam sovg'a bervoruvdilar. O'zi Elmurod umuman o'zi qabul ham qilmayman, gapirib ham kelmayapti. O'zi kelishga uyaldida, betib qolmadi. Mana bu ikkitani berib yubordilar, uchtani berib yubordilar. Bilmayman, unaqa qildilar, taklif. Hijolat bo'lyaptida, barchasi yutib qo'yyapti-yu, iltimos qilsa ham yutqizib bermayapti o'shaning uchun. 17-dan 20 maygacha mana 5 ta pachka. Elmurod, qara, lekin chiqib sahnada borib o'sha yerda, lekin to'satdan chiqib boraman, xafa bo'lmayman. Qarab tur, Real uchun kurashaman. Real. Mayli, ustoz, men ketaverdim. Do'stlar, mana ustaga ham taklifnomasini berib bo'ldik. Mana shu videoga bir ikkita, uchta komment yozib yuboringlar. Xohlasanglar ikkita yozinglar, xohlasanglar uchta yozinglar. Xohlasanglar ikkita yozinglar, xohlasanglar uchta yozinglar. Tarqatib yuboraylik videoni. Rahmat.